Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Juma ayyomlaring bilan hammalaringni. Matiz mashinamizga to'rttasi 1 250 000 so'mga Go Forum ballonlarini qo'yib berdik. Go Forum 165 ga 70 13 sifatli ballonimizdan qo'yib berdik. To'rtta faslga ketadi ballonimiz. Xo'p, mana ko'rishlaring mumkin. To'rtta faslga ketadi. Original sifatli ballonlarimizni 1 250 000 so'mga qo'yib установка qilib berdik. Kimga shunaqa ballonlardan kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, layk bosish eslaringdan chiqmasin. Chiroyli qilib, arzon narxlarda ishlaringni sifatli qilib bitkazib beramiz. Barcha turdagi diska ballonlarimiz bor. Kelaverasizlar. Quyoshlarimiz ham mana chiqib yaltillab qoldi. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida joylashgan. Bu tomonimiz Tashloqdan kelish. Taqatli svetofordan o'tganda chap qo'lda, bu tomonimiz Marg'ilon O'ram tomonidan burilib, uchta svetofordan keyin o'ng qo'lda. Kelaverasizlar, ish vaqtimiz 8 dan 6 gacha chiroyli qilib arzon narxlarda ishlayib bitkazib beramiz. Aka, ishlarga omad, sog' bo'ling. Xo'p, aka, xo'p. Kelaverasizlar, akalar.